Kaç gittik mi? Gittik. Yürü kal. Gittik. Kara, maşinelerini köplegini. Osmanımız hem musaffa. Nimasini aytasiz? Xudoga shukr. Shunaqa hayotni ko'rsatgan. Xudoyimga ming shukr. Shukr. Balki dam olarmiz. Yana ozroq yuraylik. Sen ham charchab ketding. Yo'q, nega charchayman? Siz aylantirib yurish men uchun baxt. Ha. Xudoga shukr. Ko'chaga chiqmaganimizga ham ancha bo'lgandi. Havoni qarang tozaligi. Ha. Nimasini aytasan? Bizga shunaqa hayotni ravo ko'rgan Allohimga behisob shukr. Gerçi nogiron bo'lsak ham. Nogiron bo'lsak ham. Tanamizda jon bor-ku. Xudoga shukr. Farzandlarimiz bor. Bir-biridan shirin. Kimdan kam joyimiz bor dadasi. Alloh bizni yaratganiga shukr. Xudoga shukr.